Assalomu alaykum, aziz YouTube kuzatuvchilar. Mana bugun biz Samarqand shahardan ko'pchilik ijtimoiy tarmoq orqali tanilgan Odil aka. Assalomu alaykum. Odil aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshi yuribsizmi? Yaxshi, rahmat. Assalomu Chorvaga alaykum. baraka. Rahmat. Chorva qanday bo'lyapti, aka? Asta asta, sekin sekin. Mana endi hozir ko'rib turganingizdek, Odil akamiz mana shunday zotdor echkilari bilan ijtimoiy tarmoq orqali mana YouTube'da shaxsan o'zim Sayfullo TV chiqarib, videolarni chiqarib boryapman. Odil aka, Labay. Siz nechi yildan beri shu ish bilan shug'ullanasiz, aka? Bunga qariyb bir 20 yil yaqin bo'lib qoldi. Echki bilan shug'ullanganimga. Echkichilik bilan. Echkichilikka shug'ullanganimga. Echkini foydalari zo'r. Endi hozir, aka, savollar bor. Masalan, ko'pchilik yangi boqishni o'ylaydigan, rejalashtirib turgan obunachilarimiz borda, bizni misol butun ijtimoiy tarmoqda ko'rishadi. Shunga savol bo'ladiki, foydasi qanday, zararlari qanday? Endi biz bu sir emaski, hamma narsani foydasi bor va zararlari bor. Shu to'g'risida ham bir ma'lumot berib o'tsangiz, aka. Endi bular zarari, birinchisiga zarari bo'lmaydiki, foydasi bor. Foydasi bor. Foydasi bor. Nima deganda, bitta echkini 5 million yo 6 millionga olgan vaqtiga ertaga bu ikkita tug'ib bersa, ikkita balasi 100 dollardan 200 dollar birinchisiga. Akajon, hozir savol borki, mana shu qo'lingizdagi bular egizakka o'xshabdi. Shunday, bular ikkovi egizak. Egizak. Shunday. Mana ko'rib turganingizdek, mana deylik, bitta echki kamida ikkita bola tuqqan, a? Ikkita, uchtadan tug'adi. Ikkitadan, uchtadan Uchtadan tuqqan. tug'adi. Shunday. Endi buni лечения lari, dori darmonlari qanday, aka? Bularni основной qurtiga, jigar qurtiga bahorga, kuzga alben beriladi. Echki uncha munchaga kasal bo'lmaydi birinchidan. U qo'yda emas, echki xuddi odamda organizmida bo'lgan vaqtiga u quruq yo'tal, nam yo'tal bo'ladi bularga. Quruq O'sha yo'tal, vaqtiga nam yo'tal. O'sha vaqtiga aloqaga chiqishsa agar, qanaqa yo'tal, qanaqa shamollashib bo'lsa agar, aloqaga chiqsalar, o'shanga qarab лечение sini aytaman. Aka, bu echkilarga bir kunda necha mahal ovqat beriladi? Ovqat berish jarayonlari qanday? Echkilarga man ertalab, kechqurun ikki mahal yem beraman. Yem berganimda bug'doy, makkayi, arpa aralash qilib yormasini beraman. Echkini keyin beda beraman. Beda bergandan keyin sabzi, shalg'om, vitamin ularga. Olma olib kelib beraman bozordan. Echkini ko'p semirtirmaydilar birinchisiga. Semirtirish. Ko'p semirib ketsa ham qochish mavsumiga qiyin bo'ladi qochishiga. Tug'ish vaqtiga ham qiyin bo'ladi. Semirib ketsa agar, echki norma holatda bo'lsa agar, tug'ishi ham, qochishi ham osonroq bo'ladi. Hozir ko'ryapmizki, mana shovqin-suron tashqarida, ichkarida yana nechta Takalar. echkilaringiz bor, aka? Echkilarim ko'p, takalar ham uyg'ongan. Takalar ko'payish Takalar endi mavsumi. Qochirish mavsumi Ko'ryapmiz kelgan. takalarni hozir Shunday. состояние sini. Xo'p, akajon, bularni narxi nech pul endi? Mana egizagi nech pul? Onasi nech pul? Echkilarim 5 milliondan boshlanadi. 6 millionligi bor, 7 millionligi bor. 5 milliondan boshlab turib 6 million, 7 milliongacha bor. Mana shu Echkilar bor. Egizaklarim 7 milliondan deyapman, ikkovini 14 million. Bu egizak hozir bittasi urg'ochi, bittasi erkakmi yo? Yo'q, ikkovi ham urg'ochi. Ikkovi ham urg'ochi. Ha, erkagi ichkarida. Erkagi ichkarida. Erkagi ham bor, ha. Mana hozir bizni eski echkibozlik, echkichilik bilan shug'ullanadiganlar ham ko'rishyapti. Endi yaqinda boshlayman degan Shunday. obunachilarga endi qanday tavsiyalar berasiz yana? Endi bitta sigir 30 million, 40 millionga bitta sigir olsa agar, ertaga uni sutini quritgandan keyin u bozorga olib chiqsa 15 million, 20 million bo'ladi. Ha, buni masalan olsa agar, 5 million olgan taqdirda ham ikkita ulog'ini tug'ib bersa yo uchta uloq tug'ib bersa agar, ona foydaga qoladi. Yana bu 3 litr, kami 3 litr sut bergandan keyin har litri 25 mingdan. Ha, 3 litrini ham sotyapsiz, ha? Shunday. 1 litri 25 mingdan bo'lgandan keyin 3 litri 75 ming so'm. Ana endi bir oyligini buni daromadni hisoblasa agar, ancha pul bo'ladi. Hozir shu yerda nechta echkingiz bor aka? Bir 15 taga yaqin echki bor. Hozirga mana 15 ta echkilari bor. Shunday. Hozir ko'payish mavsumi, sutli echki topish qiyin. Oktyabr oyida, oktyabr oyidan qaysi vaqtga qochadi, qaysi Yo'q, vaqtga? bular avgust oyidan qochishni boshlaydi. 1 avgustdan boshlaydi qochish mavsumi. Xo'p, Bular noyabr oyigacha qochadi. Noyabrgacha. Noyabrgacha qochadi. Shunday. Mart oylarida tug'adi. Bular endi avgustga qochganlari dekabrda oxirlariga borib tug'ishni boshlaydi. Echki 5 oyga tug'adi. 5 oyda 5 tug'adi. oyi 5 kun cho'zilib qolsa 5 kunga farq qiladi. Aslida o'zi 5 oyga tug'adi. Mana aziz obunachilar, Odil akamizdan intervyu oldik. Kimda qanday savollar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Mana sizlarni talablaringizga binoan mana shunday echkilarni o'zimiz bilganimizcha videolarni chiqaramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Odil aka, ekranda telefon nomeringizni yozib qoldiraman. Obunachilar telefon qilishadi. Mayli. Bemalol so'roq, savol, javob qilsanglar Mayli. bo'ladi. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mayli.